Assalomu alaykum, Begomus biznesiga qiziquvchilar. Kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun 21 avgust 2023 yil. Begomus firmamizdamiz. Chuvanchangiz zakaz oluvdik. 5 kvadrat, 10 ta baland korobkada tayyorlab qo'ydik. Zichilari yaxshi holatda. Kundan-kunga bu biznesga qiziquvchi aka-ukalarimiz soni ko'paymoqda. Şunu bitkenler, bir madde işletti faydasını kurganlar. Fermer akalarımız, dehqon akalarımız, uzları begomuz tayyorlab, dehqonchilikleri işletişi yaptı. Qiziquvchilarga maslahat beramiz. Barakali begomuz biznesini boshlang. Kelajagi bor, daromadi yaxshi biznes. Ko'pchilikda pul bo'lsa qanaqa biznesga sarflash bilmaydi, qanaqa biznesni boshlash bilmaydi. Begomuz biznesini boshlasangiz, har qanaqa sir-asrorni o'rgatamiz. Tezroq foydaga kirishga yordam beramiz. Bu sohani har qanday odam boshlashi mumkin. U kasbini qizig'i yo'q, qanaqa kasbda bo'lsa ham. Hatto qo'shimcha ish sifatida ham qilsa bo'ladi. Asosiy ishini qilib, bo'sh paytda hovlisiga, uchastkasiga, bo'sh turgan yeriga shu begomuz biznesini qilish mumkin. Agar o'zlaringda mol bo'lsa, agar katta dehqonchilik yer bo'lsa, begomni ishlab chiqarsangiz, har tomonlama foyda bo'ladi. Gungingizni arzonga sotib yubormaysiz, begum ishlab chiqarib qimmatroq narxga sotasiz. Agar dehqonchilik qilish uchun yeringiz bo'lsa, o'zingizdan tabiiy o'g'it ishlab chiqarib bemalol dehqonchilikni qilishingiz mumkin. Ko'chadan mineral o'g'itlar sotib olish kerak yo'q. Ancha chiqimlaringiz ham kamayadi. Hamma ishiga omad. Yangi boshlovchilarga barakasini bersin. Chuvanchalar yaxshi ko'payib, sifatli begomni ishlab chiqarishini tilab qolamiz. Qanaqangi savollaringiz bo'lsa, shu soha bo'yicha, begomiz biznesi bo'yicha javob berishga harakat qilamiz. Kommentariyada yozing yoki Telegramdan yozishingiz mumkin.